Assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh, бауырларым, достарым, подписчиктерім, барлықтарыңыз. Бисмилля деп аши. Неге хит қой енді? Бәрі қазір любой перекуптар, любой сататындарда, любой автосалонда ащы деген машина жетеді, альхамдулилля. Сонымен, енді мына ащыны шығардық сатылымға. Бағасы да қызық енді, ана су тегін емес, арзан емес. Мына есік вторичный окрас. Сонымен, мына машина, альхамдулилля, 2012, 160 мың пробегте. Мынау крыло боялған ғой, ана сәл вмятиналар көрініп тұр, жағдайский ғой. Бағасы, лайк, подписка ұмытпаймыз, достар. Енді болып келе бересіздер, осы жердеміз ғой. Не керек, почти бәрі бар. 360 пен не жоқ, панорама. 163 мың пробегте машина, альхамдулилля. Мына деревалары, состояниясы, шторка, консоль. Так что ойланбай келе бересіздер, автосалон «Аристократ» бәріңіз күтеді. Басталды, давайте. Так, бағасы 8 миллион береміз.